Nomi inson, xulqi hayvonlardan bezor bo'ldim netay. Nomi mu'min, asli kofirlardan bezor bo'ldim netay. Nomiga do'stim degay, aslida chin dushman o'zi. Nomi do'stu, asli dushmanlardan bezor bo'ldim netay. Osh tuzing yeb, yuzga maqtab, laycha itdek surkalib, ikki tillik bevafolardan bezor bo'ldim netay. Qosh kerib, aftin burib, man degan kibru havo, man o'zim zo'rman deganlardan bezor bo'ldim netay. Dini islomni niqob aylab, zaminda qon to'kib, man mujohidman deganlardan bezor bo'ldim netay. Ozgina ilmi bilan man olimu dono degan hammani g'urbatga solganlardan bezor bo'ldim netay. Dinu iymon hamda vijdonin harom pulga sotib hoji durman deb kerilganlardan bezor bo'ldim netay. Pul uchun, mansab uchun ota onasidan kechib men aziz zotman deganlardan bezor bo'ldim netay. Hammani aybin qidirgay o'zida sarjin gunoh, ikki yuzlik ul munofiqlardan bezor bo'ldim netay. Bir yetim boshin silashga og'rinib yurgan xasiz, xo'ja ko'rsinga savoblardan bezor bo'ldim netay. Bosh egib so'rmas Xudodan, bandasida yolvarar. Bosh egib so'rmas Xudodan, bandasiga yolvarar. Boshi sajda ko'rmaganlardan bezor bo'ldim netay. Gap so'zim botsa yurakka hargizo bo'lmang xafa. So'zlatib qo'ysa Xudoyim so'zlamasdan man.